Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan avtomobil yo'llarini loyihalash, qurish va ekspluatatsiya qilish fanidan ochiq darsimiz bo'lib o'tadi. Demak, ochiq darsimizni boshlaymiz. Ko'rdingizmi? Demak, bugungi ochiq darsimizni mavzusi tog'li joylarda yo'llarni loyihalash. Demak, biz bilamizki, avtomobil yo'llarini loyihalashda turli xil murakkabliklarga uchraymiz. Misol uchun aytishimiz mumkin, sho'rlangan hududlar, qumli hududlar bo'lishi mumkin yoki relyefi murakkab hududlar bo'lishi mumkin. Shulardan biri tog'li joylarda yo'llarni loyihalash hisoblanadi. Demak, prezentatsiya ko'rinyaptimi sizlarga? Demonstratsiya qildimmi? Qanday? Hozir. Bo'ldi. Demak, talaba sizlar bilan ozgina texnik nosozliklar bo'ldi. Darsimizni qaytadan boshlaymiz. Demak, hurmatli talabalar, sizlar bilan bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz, ochiq darsimiz ma'ruza mashg'uloti mavzusi tog'li joylarda yo'llarni loyihalash mavzusi hisoblanadi. Biz bilamizki, avtomobil yo'llarini loyihalashda turli xil murakkab sharoitlarda loyihalanadi. Misol uchun sho'rlangan hududlar bo'lishi mumkin yoki qumli hududlar bo'lishi mumkin. Shu bilan birgalikda relyefi murakkab bo'lgan hududlar ham bo'lishi mumkin. Misol relyefi murakkab bo'lgan hududlarga tog'li joylar kiradi. Demak, bugungi mavzu tog'li joylarda yo'llarni loyihalash hisoblanadi. Demak, bunga ma'ruza mashg'uloti bo'yicha tavsiya etilgan adabiyotlar quyidagilar, ya'ni Babkov va Andreyevni avtomobil yo'llarini qidirib va loyihalash adabiyotini Tayyib professori Alo Qodirov tomonidan qayta nashr qilingan, ya'ni mualliflashtirilgan holatda qayta nashr qilingan adabiyoti. Ikkinchi qismi Fedotovning Iskandarovning Mustoyev Perexodov kitobi, Fedotov va Paspelovning Iskandarov avtomobil dorog kitobi, Fedotov va Paspelovning Iskandarov avtomobil dorog birinchi tom qismlari va chet el adabiyotidan Kuxinda Road Design kitobi avtomobil yo'llarini loyihalash bo'yicha me'yoriy hujjatimiz shaharsozlik norma va qoidalari 2.05.02.07 avtomobil yo'llari bo'yicha loyihalash me'yoriy hujjatlari va internet ma'lumotlaridan foydalanish mumkin. Demak, bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz rejasi quyidagilardan iborat. Birinchisi tog'li joylarning xususiyatlari, ikkinchisi tog' yonbag'irlarining turg'unligi va uchinchi rejamiz yo'llarni yonbag'irlar bo'ylab loyihalash. Yana bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz bo'yicha tayanch so'z va iboralar: tog' relyefi, yonbag'irlarning ustuvorligi, yonbag'irlarning tuzilishi, yonbag'irlarning deformatsiyasi. Ma'ruza mashg'ulotining maqsadi, ya'ni ma'ruza mashg'ulotining yo'naltirilganligi avtomobil yo'llarini tog'li joylarda loyihalash bo'yicha talabalarda bilim va ko'nikmalarini shakllantirish. Demak, ma'ruza mashg'ulotining ilmiyligi. Biz bilamizki, hozirgi kunda avtomobil yo'llarini va yuqoridan ta'kidlab o'tdik, murakkab sharoitlarda loyihalashda juda ko'p to'sqinliklarga, ya'ni tabiiy to'sqinliklarga uchraymiz va bularni bartaraf etish uchun qo'shimcha chora tadbirlar qo'llashga to'g'ri keladi. Demak, avtomobil yo'llarini murakkab joylarda loyihalash yo'lchilarga anchagina qiyinchiliklar yuzaga keltiradi. Jumladan, avtomobil yo'llarini tog'li hududlarda loyihalashning ham o'ziga xos xususiyatlari mavjud. Buning uchun tog'li joylarning xususiyatlarini o'rganish talab etiladi. Ya'ni biz loyihalamoqchi bo'lgan yoki qurmoqchi bo'lgan hududni birinchi navbatda relyefi o'rganiladi va relyefini o'rganish natijasida o'sha relyefni o'rganib, uning qanday tog' jinslaridan tashkil etilganligi yoki suv havzalari yoki tashqi yoki yer osti suvlari o'rganiladi va geologiyasi ham o'rganiladi.
Bunun için tog'li joylarning xususiyatlarini o'rganish talab etiladi. Ya'ni tog'li joyda joylashgan tog' jinslarining xususiyatlari, hududning relyefi, tog' bosimi, yog'ingarchilik miqdori va shunga o'xshash boshqa ko'plab xususiyatlarni o'rganish mumkin. Va o'sha xususiyatlardan kelib chiqib, afemlarni loyihalash va qurishda ularga alohida qo'shimcha, ya'ni qo'shimcha yondashish kerak bo'ladi. Davom etamiz. Demak, ma'ruza mashg'ulotimizning asosiy qismiga o'tamiz. Demak, bilamizki, mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarining 30%dan ko'proq qismini tog'li hududlar tashkil etadi. Jumladan, Armaniston, Tojikiston, Qirg'iziston maydonlarining kattagina qismini tog'li hududlar tashkil etadi. Shu jumladan, O'zbekiston Respublikasining vodiy viloyatlari hamda janubiy qismlari ham tog'li hududlar hisoblanadi. Demak, biz bilamizki, Toshkent shahri va vodiy viloyatini bog'lovchi Qamchiq dovoni bor. Unda ham avtomobil yo'lini o'tkazish birmuncha murakkablarni u joyda doimiy saqlash ishlarini olib borish kerak bo'ladi. Shunday Surxondaryo yoki Qashqadaryo viloyatlariga borishda dovon mavjud. O'sha joyda ham avtomobil yo'llarini loyihalashda ancha murakkabliklarni yuzaga keltirgan va shu bilan birga u yerda ham doimiy saqlash ishlarini olib borish kerak bo'ladi. Tog'li hududlarda temir yo'l tarmoqlarini qurish qiyin va qurilish xarajatlari yuqori bo'lganligi uchun yo'lovchi va yuk tashishlarining asosiy hajmi avtomobil yo'llari orqali amalga oshiriladi. Biz bilamizki, temir yo'llarni qurilish murakkab joylarda qurish, ya'ni tog'li hududlarda temir yo'llarni qurish ancha murakkab va katta xarajatlarga olib keladi. Shu nuqtai nazardan bu holatlarda avtomobil yo'liga katta bosim va katta e'tibor qaratiladi. Shu jumladan bu yuqorida aytib o'tgan voha va janubiy viloyatlarimizni bog'lovchi avtomobil yo'llaridan xuddi shunday avtomobil yo'llariga doimiy saqlash ishlari va doimiy qarash ishlarini olib borib turish kerak bo'ladi. Demak, tog' relyefi qisqa masofada belgilarning ancha farq qilishi, tog'larning tik yonbag'irlari, daryolarning chuqur egri-bugri vodiylari bilan tasniflanadi. Ya'ni biz bilamizki, tog' relyefi qisqa masofalarda degani bu nima degani? Ya'ni qisqa masofada biz ma'lum bir o'ziga xos qo'shimcha chora-tadbirlar kerak bo'ladi yoki bo'lmasam daryolarning chuqur egri-bugri vodiylari bilan ham vodiylarga ham duch kelishimiz mumkin bo'ladi. Bu holatlarda avtomobil yo'llarini qulay yechimlarini loyihalashda qulay yechimlarini tanlashimizga to'g'ri keladi va o'sha hududning o'zidan kelib chiqqan holatda yondashishimizga taqozo etadi. Tog'li joylarning geologik tuzilishi uncha katta bo'lmagan uchastkalarda keskin o'zgarishi mumkin. Tog' yonbag'irlari, demak, turg'un bo'lmaydi yoki yo'l qurilishi ularning muvozanatini buzishi yoki o'sha qurilishi davomida qulashlar va o'pirilishlarni keltirishi mumkin, surilish va to'kilishlarni to'kilishlarga ta'sir qilishi mumkin. Demak, noqulay joylarni aylanib, demak, o'sha shu holatlarda noqulay joylarni aylanib o'tishning iloji bo'lmaganda yo'l poyining turg'unligi va harakat xavfsizligini ta'minlash uchun maxsus tadbirlar ko'zda tutilishi kerak. Ya'ni, demak, bu holatlarda nima qilish kerak bo'ladi? Bu holatlarda birinchi navbatda boya yuqorida ham ta'kidlab o'tdik, o'sha tog'ning xususiyati o'rganiladi. Ya'ni, qanday tog' jinslaridan iboratligi, o'sha tog' jinslarining fizik, mexanik xossalari, u joyda yog'ingarchilik miqdorlari hammasini o'rganish kerak bo'ladi va shu nuqtai nazardan avtomobil yo'lni loyihalashda yoki qurishda qo'shimcha chora-tadbirlar, ya'ni me'yor hujjatlarga tayangan holatda tavsiya etilgan, izlanishlar natijasida tavsiya etilgan talablar natijasida qo'shimcha chora-tadbirlar qo'llashimizga to'g'ri keladi. Tog'li joylarda yo'l qurishda yer qazish ishlari hajmining ancha katta qismini, ya'ni yer qazishdan ancha katta qismini portlatish usullaridan foydalanib qoya gruntlarda bajariladi. Ya'ni yo'l poyi tik qiyaliklarda katta masofalarda tirgak devorlar qilib qurishga to'g'ri kelishi mumkin. Ya'ni biz xohlaymizmi yo'qmi tog'li hududlari yer qaz, ya'ni grunt ishlari bajariladi. Demak, bu holatlarda yuqorida ta'kidlab o'tdik, portlatish ishlari yoki
gruntları bir münce yumuşak ya ki kıyalıklar, tik kıyalıklar münce kıyal boğmayan halatlarda koşunca yol kuruş makineler cihazlardan hem faydalanıp yol payını ya ki yol asasını hasıl kumarışımız mümkün oladı. Demek ta yan bağırlarının küçülü pas balant relifi köp sonli su akımlarının ve kuruk paskan yerlerinin kesişken joylarda juda köp inşaatlar kuruşunu keltirip çıkar. Yani bu nima degani? Yani ta yan bağırlarının küçülü pas balant relifleri bo'lganda su akımları biz yani yağmur, kar yoqqanda su akımları biz bilamiz pastga tog'li hududlarda pastga qarab harakatlanadi. Yani su ayirg'ichlardan kelib o'zanlarda yig'iladi va o'sha holatlarda pastlarda olib keladi. Shu holatlarda qo'shimcha bu joylardan ham qo'shimcha chora-tadbirlar qo'llashga to'g'ri keladi. Demak, shu boisdan inshootlarning yuvilishdan va yemirishdan saqlash uchun maxsus tadbirlar ko'rish talab etiladi. Demak, qurilish ishlarini tog' yon bag'irlarida bajarishning qiyinligi va qurilish xarajati qimmat turishi eng maqbul yechimni topish maqsadlarida trassa o'tkazishning bir qator variantlarini ko'rib chiqish talab etadi. Ya'ni bu nima degani? Biz oldindan bilamiz, loyiha masalan oddiy hududlarda yoki past tekisliklarda ham avtomobil yo'lini loyihalayotganimizda bir necha variantlarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni bizga o'sha bir nechta variantlar davomida bizga eng maqbuli qaysi variant to'g'ri keladi. Biz o'sha har tomonlama iqtisodiy samaradorlik jihatidan, bu joyda mavjud aholi punktlari jihatidan, reliflar jihatidan, u joyda o'sha masalan uchun avtomobil yo'lini yonidan yoki o'sha hududning yer ostidan o'tgan kommunikatsiya vositalari jihatidan hammasini qayta ko'rib chiqiladi va o'sha eng maqbul variant tanlanadi. Xuddi shunday tog'li joylarda ham o'sha tog'ni relifini kelib chiqib bir nechta variantlar o'tkazishni talab etadi. Ya'ni geodezik, geologik, gidrologik qidiruv ishlari natijasida bir nechta variantlar o'tkaziladi va o'shalardan kelib chiqib eng maqbul variant tanlanadi. Demak, tog'li joylarning o'ziga xos xususiyatlari avtomobil yo'llarini qurishda ayrim ish turlariga qilinadigan xarajatlar o'rtasidagi nisbatlarni o'zgartiradi. Misol uchun oddiy tekislik past baland joylarga nisbatan tog'li yoki relyefi murakkab yoki murakkab sharoitlar, ya'ni murakkab sharoitlar deganda qumli hududlar bo'lishi mumkin yoki boya yuqorida aytib o'tganimizdek sho'rlangan hududlar bo'lishi mumkin. Shu holatlarda tekis yoki tekis yo'llarga nisbatan murakkab sharoitli yo'llarda xarajatlar birmuncha ko'proq bo'lishi mumkin. Shu jumladan quyidagi tablisada shu keltirib o'tilgan, ya'ni yo'l elementlari, ya'ni biz asosan 3 ta yo'l elementini hisobga olganmiz, ya'ni yo'l poyi, yo'l to'shamasi, sun'iy inshootlar. Ya'ni tekis joylarda, masalan, ish turlarining 15 tekis joylar yo'l poyini ish turlarining 15-18% yoki yo'l to'shamasi 40-50 sun'iy inshootlarga 10% bo'lsa, tog'li hududlarda 45-50, 10-15-34%. Nima uchun? Bu joyda asosan yo'l poyida katta nima bo'lar ekan? Yo'l poyida katta xarajat olib kelar ekan yo'l tekis hududlarga nisbatan. Ya'ni biz yuqorida aytib o'tdik, murakkab relif bo'lganligi uchun birinchi navbatda yo'l poyiga katta urg'u beramiz. Hozir biz quyida keyingi slaydlarimizni ko'ramiz, yo'l poyini qurish ishlarini va chizmalarda ko'ramiz. Yo'l to'shamasi oddiy tog'li hududlarga nisbatan tabiiy, misol uchun o'sha hududlardan tabiiy atrofdagi relif karyerlari hisobidan tabiiy tosh materiallaridan foydalanib yo'l poyini asosini tiklab olishimiz mumkin bo'ladi. Sun'iy inshootlar, endi sun'iy inshootlarga keladigan bo'lsak, nima uchun sun'iy inshootlar tog'li hududda kam uchraydimi yoki ko'p uchraydimi degan savol ham tug'ilishi mumkin. Tog'li hududlarda biz bilamiz, transport vositasi qulay va sifatli harakatlanish uchun u joyda buni yuqorida ham aytib o'tdik, doimiy saqlash ishlarini olib borish kerak bo'ladi. Ya'ni qor, yomg'ir suvlaridan shu nuqtai nazardan u joyda qo'shimcha bino va inshootlar quriladi va avtomobillarni sozlash uchun texnik servis xizmatlari ko'rsatiladigan joylar ham bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan sun'iy inshootlarga bo'lgan xarajat ham biz bir muncha yuqori bo'lishi mumkin ekan. Demak, mana biz ko'rib turibmiz avtomobil yo'lini tog' yon bag'rida qanday holatda o'tkazish. Ya'ni biz tog' yon bag'ri bo'ylab avtomobil yo'lini o'tkazar ekanmiz yoki loyihalaymiz yoki qurar ekanmiz. Agar juda murakkab holatlarda bo'ladigan bo'lsa, qo'shimcha avtomobil
qo'shimcha tonnellar yordamida yoki ko'priklar, kichik ko'priklar yordamida ham qayta yechim, ya'ni o'sha transport vositalarini qulay harakatlar uchun yechim qo'llashimiz mumkin bo'lar ekan. Mana quyidagi rasmda, ya'ni transport vositasini qulay harakatlanish uchun transport tonnellarini ham loyihalash yoki qurish mumkin bo'lar ekan. Demak, davom etamiz. Tabiiy sharoitlar tog'larda qisqa masofalarda o'zgarib turadi. Buning ustiga tik, vertikal, mintaqaviylik, dengiz sathidan yuqorilashgan sari iqlim sharoitlarining o'zgarishi va qiyaliklarning dunyo tomonlariga nisbatan joylashishining ekopozitsiya ta'siri keskin namoyon bo'ladi. Ya'ni bu joyda nima demoqchi? Ya'ni tabiiy sharoitlar bo'yicha yuqorida aytib o'tdik, tog'li hududlarda avtomobil aloqalash ancha qiyinliklarga uchragani uchun yoki dengiz sathiga nisbatan biz bilan tog'li hududda dengiz sathiga nisbatan ancha balandroq joylarda joylashadi. Shu nuqtai nazardan bu joyda havo harorati ham o'zgaradi va qiyaliklar ham o'zgaradi. Tog'li tog'larda havoning harorati o'rtacha balandlikning har 100 metrda taxminan 0.5 gradus Selsiyga pasayadi. Ya'ni biz bilamiz, o'zimiz ham sochi tog'li hududda harakatlanganimizda qancha tepaga borgan sari kislorod kamayganligini sezamiz. Xuddi shunday tog'li hududlarda transport vositasi harakatlanayotganda ham birmuncha qiyinchiliklarga uchraydi. Sovuq havoni yon bag'irlardan berk vodiyga oqadi. Ya'ni bu joyda biz bilan tog'li hududlar havoni bir joyga siqib qo'yadi. Havo o'sha siqilish natijasida havoni tog'ni yon qiyalik etaklarida, ya'ni tog' yonma etaklarida harakatlanadi va o'sha joydan ochiq tomonga qarab harakatlanadi. Baland tog'li hududlarda haroratning sutkalik ancha katta o'zgarib turishi sodir bo'ladi. Ya'ni tog' qancha baland bo'lsa, transport vositasi harakatlanishi ham birmuncha qiyinchiliklarga uchraydi va havoni ham keskin o'zgarishlarga olib keladi. Ya'ni belgilar ko'rsatib turibdiki, belgilarning havo bosimining 1 mm smog ustuniga, ya'ni barometrik bosqich mos keluvchi farqlari havo harorati va atmosfera bosimiga qarab 10-17 mm tashkil etadi. Ya'ni baland tog'li hududlarda havoning siyraklashishi, ya'ni havo siyraklashgan sari yonilg'i to'la yonmayotganligi yoki avtomobil dvigatelining quvvatining kamayishi yuzaga keladi. Ya'ni avtomobilni tog'li hududlarda harakatlanishi tortishi birmuncha sekinlashadi. Tog'larga tushadigan yog'in sochin miqdori dengiz sathiga sathidan ko'tarilgan sari har 100 metr balandlikda taxminan 40-60 mm ko'payadi. Bulutlar jadal hosil bo'ladigan zonada maksimum yetishi mumkin ekan. Ya'ni biz qancha tepalikka ko'tarilgan sari misol uchun ko'tarilgan sari yoki ob-havo ham tog' qancha baland bo'lsa, tog'ning tepasiga chiqqan sari yog'ingarchilik miqdori ham oshib borishi mumkin bo'lar ekan. Boyagi yuqorida aytib o'tdik, ochiq joylarda havo tez harakatlanadi yoki shaning shamol yo'nalishlari o'sha ochiq joylarda harakatlanadi dedik. O'sha holatlarda ham o'sha joylarda ham bulutlar, tuman, bulutlar qoplanish natijasi transport vositasini harakatlanishi, ya'ni haydovchini ko'rish mumkin bo'lgan masofasini cheklab qo'yish mumkin bo'ladi. Shu nuqtai nazardan ham avtomobil loyihalashda iloji boricha tog' yonbag'i qiyaliklarini aylanib o'tish va qo'shimcha tunnellar qurish natijasida ham yechim topish mumkin bo'lar ekan yoki o'shalarni taqozo etar ekan. Demak, aytib o'tilgan, demak, hamma holatlarni tog' yo'llarining tog' yo'llarini, ya'ni avtomobil yo'llarini tog'li yo'llarda loyihalashda e'tibor bilan o'rganish talab etiladi. Ya'ni boshqa turdagi joylardan farqli ravishda tog'larda trassa yo'nalishi tanlash asosan tog' tizmalarining va ular tarmoqlarining joylashuviga bog'liq. Tarmoqlar daryo havzalarining suv ayirg'ichlaridir. Ya'ni biz yuqorida ham ta'kidlab o'tdik, trassa variantlarini tanlashda asosan tog' tizmalarining va ularning tarmoqlarining joylashuvi, ya'ni tog' tizmalarining joylashuviga qarab, ya'ni o'sha joylashuvda bu yuqorida aytib bevosita ob-havoga bog'liq bo'lar ekan, ob-havoga bog'liq natijasida misol uchun qor yoki yomg'ir yog'ayotganda tabiiy, ya'ni shu tog' suv ayirg'ichlaridan tushayotgan suvlar qaysi tomonga yo'naladi va o'sha yo'nalishlar natijasida agar o'sha yo'nalishlar hududida avtomobil yo'li o'tadigan bo'lsa, o'sha hududlarda qanaqa qo'shimcha chora tadbirlar qo'llash kerak bo'lar ekan, o'sha holatlarni ham inobatga olishimiz kerak bo'lar ekan. Avtomobil yo'li bir havzadan boshqasiga faqat tog' tizmalarining pasaygan joyi va yuqorida rasmda ko'rib o'tdik, ya'ni
tog' tizmalari pasaygan joydan tog' belidan o'tishi mumkin. Yoki tog'li joylardagi yo'llar uchun trassani avval tog' daryosining aholi yashaydigan punktlari to'plangan vodiysi bo'ylab yuqoriga keyinchalik daryoning boshiga qarab o'tkazilishi xarakterlidir. Ya'ni bu nima degani? Ya'ni aholi yashash punktlarida biz xohlaymizmi yo'qmi avtomobil yo'lini olib borishimiz kerak bo'ladi va shu o'sha nuqtai nazardan keyin daryoning boshiga qarab, ya'ni bu daryoning boshiga qarab degani, ya'ni o'sha daryo bilan daryo pastliklarga qarab oqadi, o'sha pastliklarda ham avtomobil yo'llarini loyihalashda qo'shimcha chora-tadbirlar qo'llash kerak bo'ladi. Avtomobil yo'llarini bu joylarning har birida loyihalash ishlarini o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqib yondashiladi. Mana biz quyidagi slaydimizni ko'rib turibmiz. Avtomobil yo'llari ko'rinadigan kesimlarining o'lchamlari, ya'ni odatda tog' yonbag'irlarini tashkil etuvchi qatlamlarda qalinligiga nisbatan kichikroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun qatlamlarning yotishi turli tuman geologik tasnifiy ko'rinishlarini yo'llarning yonbag'irlarida joylashuviga nisbatan sxemalashtirilgan turlarini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni tog' siz ko'rib turgan chizmada tog' yonbag'irlarining tuzilishi asosan shu to'rt ko'rinishda bo'lar ekan. Demak, A ko'rinishi qatlamlarning gorizontal yotishi. Ya'ni sizlar bilasizlar, geologiya fanida, muhandislik geologiyasi fanida o'tgansizlar, tog' jinslarini qanaqa turlarga bo'linishi, magmatik, metamorfik, cho'kindi tog' jinslariga bo'linishi mumkin. Shu nuqtai nazardan ular tog'larda qanday holatlarda joylashishi mumkin ekan. Demak, gorizontal holatda joylashishi mumkin ekan. O'sha tog' jinslari qatlamlarning yon bag'ri tomon, ya'ni o'sha tog' tik qiyaligi yo'nalishi bo'ylab joylashishi mumkin ekan. Yon bag'ri ichkarisiga, ya'ni o'sha qatlamlar yon bag'ri ichkarisiga qarab joylashishi mumkin ekan. Yoki ancha yoshroq tog' jinslar endi o'sib borayotgan tog' jinslari bo'lsa, qatlamlari, ya'ni tartibsiz holatda ham joylashishi mumkin ekan. Bir-biriga nisbatan tartibsiz holatda joylashishi ham mumkin ekan. Demak, biz o'sha yuqorida ham ta'kidlab o'tdik, bu joyda geologik qidiruv ishlari anchagina muhim rollardan biri hisoblanadi. Ya'ni tog' qatlamlarini qanaqa tog' jinslari iboratligini o'rganishni talab etadi va shu nuqtada loyihalash va qurish ishlari amalga oshiriladi. Davom etamiz. Yo'l o'tkazilayotgan yonbag'irlarning joylashuvini tanlash masalasi mahalliy sharoitlarga qarab, birinchi navbatda yonbag'irlarning tikligi va geologik tuzilishiga, ularning yo'l quriladigan keyingi turg'unlik jarayonlarining jadal kuchayish ehtimoliga har qaysi aniq yondoshuvlarni talab etadi. Yo'l poyini yonbag'iriga o'yib kirilganida o'ymaning qiyaligi qatlamlarni kesib kiradi va bunda yonbag'irlarning juda uzoq geologik tartib topgan o'zgartiradi. Bu esa o'z navbatida yonbag'irlarga tushayotgan bosimning ham o'zgarishiga olib keladi va qo'shimcha chora tadbirlar qo'llashga olib keladi. Ya'ni biz yuqorida aytib o'tdik, tog' yonbag'irlarini portlatish yoki yo'q qurish mashinalari yordamida qurilish ishlarini bajarib, bu poyni yaratamiz yoki yo'l asosini yaratib olamiz. O'sha holatlarda tog' jinslariga tashqi ta'sir bo'lgandan keyin tog' jinsiga tepadan tushib turgan tog' jinslarining bosimi ham o'zgaradi. Shu holatlarda ham qo'shimcha tadbirlar qo'llashni talab etar ekan. Davom etamiz. Davom etamiz. Turg'unlikning buzilish shakllari va yonbag'irlarning deformatsiyasi. Ya'ni biz qo'shimcha boyaga qo'shimcha chora tadbirlarni yo'q qurish natijalarida hosil bo'lgan ishlarimizdan, ya'ni bajargan ishlarimizdan so'ng turg'unlik o'z-o'zidan tog'i tushib ketgan yuqoridagi bosim turg'unlik o'z-o'zidan buziladi. Ya'ni o'sha paytda o'sha vaqtdagi mana qanday holatlar bo'lishi mumkin ekan, ko'rib o'tamiz. Ya'ni A chizmamizda to'kilma, ya'ni o'sha tog' yonbag'irining ustida yotgan tog' jinslari to'kilib hosil bo'lishi mumkin. Keyingi rasmda tosh to'kilishi, ya'ni bu joyda tepadan tushgan toshlarni portlatish natijasida tushishlari hosil bo'lishi mumkin. Keyingi rasmda qiyalikning o'pirilishi, ya'ni o'sha bu joyda agar gruntli qiyaliklar bo'ladigan bo'lsa, bilamiz ayrim joylarda gruntli qiyaliklar ham bo'lishi mumkin. Shu holatlarda agar namgarchilik yuqori bo'ladigan bo'lsa, namgarchilik yuqori bo'ladigan holat bo'lsa,
o'sha holatlarda ham yo'l poyini o'pirilishga olib kelishi mumkin. Demak, keng rasm G rasmda loyli qiyaliklarning oqib tushishi. Bu joyda ham mana siz ko'rib turibsiz. Mana bu chizmada qo'shimcha tirgak devor qo'yilgan va o'sha joyda ham namlanish, gruntda namlanish ortib ketsa, qani qo'shimcha tirgak devorlar qo'yishga talab etar ekan. Keyingi rasmda siljichning egri chiziqli sirti hosil bo'ladigan ko'chki, ya'ni biz boyaga yuqorida aytib o'tgan qo'shimcha ishlar natijasida ko'chkilar hosil bo'lishi mumkin ekan. Keyingisi siljichning belgilangan sirti bo'yicha, ya'ni biz misol uchun ma'lum bir vaqtdan keyin mana shu yuza qolgan bo'lsa, ya'ni ma'lum bir vaqt o'tishi natijasida gruntlarni o'z massivini massasini ortishi natijasida ham siljish mumkin bo'lar ekan. Keyingisi plastik qatlamning siqilish yuzaga keltirilishi, ya'ni agar gruntlar ya'ni o'sha tog'li hududlarda yoki gruntlarda oldida qanaqadir qattiq tog' jinsi bo'lsa, boyagi undan keyingi gruntlar o'sha tog' jinsiga nisbatan surilib, siqilib plastik holatlarga ham kelishi mumkin ekan. Keyingisi yon bag'irlarning ko'plab uchrab turadigan ko'p sonli deformatsiyalarni tipik hollarning qatoriga qo'shilishi mumkin ekan. Ya'ni tik yon bag'irlardan nurash mahsulotlarining to'kilib tushishi, juda serj darsli tog' jinslaridan iborat tik jarlikli uchastkalardan alohida toshlarning va ular siniqlarining o'pirilib yoki to'kilib tushishi, ya'ni tosh ko'chishi bo'yicha biz yuqorida ko'rib o'tgan chizmalarimizda yog'inlar bilan o'ta namlanishi natijasida gruntli yon bag'irlar sirtidan nisbatan yupqa yuza qatlamlarining oqib tushishi, ya'ni yog'ingarchilik natijasida gruntlarni o'z vaznini ortishi natijasida yupqa yuza qatlamlarining oqib tushishi, gilli yon bag'irlarning plastik surilishi. Bu holatda yiliga bir necha santimetr tezlik bilan sodir bo'lishi mumkin, ya'ni bu yog'ingarchilik miqdoriga ham bog'liq bo'lar ekan. Navbatdagisi yon bag'ir haddan tashqari tik bo'lganida bir jinsli grunt qatlamining o'pirilishi. Keyingisi grunt bir qismining tagida yotuvchi qatlam sirti bo'yicha tegishish zonasida ilashuv yo'qolishi natijasi, ya'ni ikkita qatlam bir-biriga nisbatan ilashishi yo'qolish natijasida ham yuzaga kelishi mumkin ekan. Keyingisi ko'tarib turish qobiliyati kam bo'lgan, ya'ni ortiqcha vazn agar bir nechta qatlamlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha eng ostki qatlamda yumshoq yoki shunaqa gilli gruntlar yoki suruvchi o'piruvchi gruntlar yotgan bo'lsa, yuqoridagi gruntlardan bosim tushishi natijasida ham sodir bo'lishi mumkin ekan. Demak, tog' yon bag'ridagi yo'l poyi tuzilmasini o'sha tog' yon bag'rining ham tabiiy ham yo'l qurilgan keyingi barqarorligini tegishli hisoblar bilan asoslash lozim. Ya'ni qiyaligi 1:3 katta mustahkam tog' yon bag'rlarida yo'l poyini odatda tog' yon bag'rlarida kesilgan toshchalarda joylashtirish lozim. Ya'ni biz hozir chizmalarda ham ko'rib o'tamiz, qiyaligi 1:10 va 1:5 nisbatda bo'lgan yon bag'irlarda yo'l poyi odatda asoslarda pog'onalarda qurilmaydigan ko'tarmalar ko'rinishida loyihalash lozim. Qiyaligi 1:5-1:3 bo'lgan yon bag'irlarda yo'l poyini ko'tarma, yarim o'yma ko'rinishda yoki toqchalar ko'rinishda qurish lozim bo'lar ekan. Ko'tarma, yarim o'yma asoslarida kengligi 3-4 metr va balandligi 1 metrgacha bo'lgan pog'onalar ko'rinishda qurish lozim bo'lar ekan. Kam nuraydigan qoya tog' jinsli yon bag'irlarda pog'onalar qurilmaydi. Demak, nurashi juda kam bo'lgan yon bag'irlarda pog'onalar qurilmas ekan. Demak, zarurat bo'lganida yo'l poyi va u joylashgan yon bag'ir barqarorligini ta'minlash bo'yicha odatda tadbirlar majmui ko'zda tutilishi lozim. Ya'ni drenaj qurilmasini, yuza suvlarni chetlatish, tirgovchi inshootlar, yon bag'ir shaklini o'zgartirish va boshqalar. Bularni hozir rasmda ko'rib o'tamiz. Demak, mana biz ko'rib turibmizki, tog'li yo'llarda yo'l poyining ko'ndalang kesimi. Demak,
rasmda ko'rdingiz, yon bag'ir qiyaligi 1.3 va 1.5 bo'lganda ko'tarma. Ya'ni biz boy yuqorida aytib o'tganimizdek, pog'ona simon ko'rinishda qoya gruntlarini pog'ona simon ko'rinishda yo'l poyini asosini tiklab olamiz va bu joyda qo'shimcha, ya'ni qo'shimchadan tepalikda qo'shimcha chora tadbir natijasi tepada yuza suvlari va yer suvlarini ikkinchi pastqan tomonga o'tkazib yuborish uchun qo'shimcha chora tadbirlar qo'llanilar ekan. Keyingisi bu rasmimizda qoya gruntli yon bag'irlarda yarim o'yma, yarim ko'tarma. Ya'ni biz mana bu siz ko'rib turgan mana bu o'q chiziqqa o'xshagan narsa bu o'sha tog' yon bag'irning qiyaligi yuzasini ko'rsatib turibdi. Ya'ni biz mana bu hududda grunt ishlari olib borganligimiz uchun yarim o'yma holatda va o'sha bajarilgan grunt ishlarini tog' keyingi tog' yon bag'riga pog'ona simon shaklda grunt ishlarini bajarib o'shani ustiga yotqizib yarim ko'tarma shaklida ham yo'l poyini asosini loyihalab olishimiz yoki qurishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, yo'l poyi o'piruvchan tog' yon bag'irlarida loyihalanganda mahalliy sharoitlarni hisobga olib, oqizoq va o'pirilish jarayonlarining kelib chiqishi va rivojlanishiga sabab bo'luvchi tabiiy omillarni o'piruvchi massivlarga zararli ta'sirlarini kamaytirishni yoki bartaraf etishni ko'zda tutish lozim. Ya'ni o'pirilishga qarshi tadbirlar loyihalash oldin o'piruvchi tog' yon bag'irlarni aylanib o'tish yoki ancha qulay sharoitlarda shu jumladan ko'priklar yoki tonnellar yordamida ham yechim qo'llashimiz mumkin bo'lar ekan. Keyingi navbatdagi rasmimizda ko'rib turibmiz, qiyaligi 1.3 nisbatan tik bo'lgan turg'un qiyamalarda ko'tarmalarning ko'ndalang profili. Ya'ni A rasmida biz ko'rib turibmiz, pastki tosh banket qurish bilan. Ya'ni sizlar buni ko'rib turibmiz, mana bu chizilgan mana bu chizig'imiz bu yo'l poyini ko'tarmasi hisoblanadi. Ya'ni biz o'sha tik yon bag'ir 1.3 nisbatda bo'lgan tik yon bag'irga pog'ona simon ishlarini bajarganimizdan so'ng biz yo'l poyini surilib ketmasligi uchun pastki tosh banket qurish, ya'ni qo'shimcha chora tadbir qo'llash natijasida yo'l poyini ushlab turish natijasida qo'shimcha chora tadbir qo'llashimiz kerak bo'lar ekan. Bir rasmda tirgak devor qurish bilan, ya'ni xuddi demak tosh banket qurish mumkin bo'lar ekan yoki tirgak devor ko'rinishida ham yo'l poyini surilib ketishini oldini olish uchun tirgak devor ham qo'llash mumkin bo'lar ekan. Ya'ni bu joyda bir rasmimizda bir yo'l poyining ajratilgan chegarasi mana bu chegara yo'l poyi uchun ajratilgan mana chegara hisoblanadi. Keyingisi tepa ariq, mana siz ko'rib turgan ikkinchi rasm bu tepa ariq. Bu o'sha tepada yog'ingarchilik natijasida tushayotgan yomg'ir suvlarini yo'l poyiga ta'sirini kamaytirish uchun qo'llaniladi. Uch chuqurligi 0.3 0.5 metr bo'lgan nov. Bu ham qo'shimcha suv chetlatuvchi, ya'ni yuza suvlarni chetlatuvchi qo'shimcha suv chetlatuvchi inshoot hisoblanadi. Keyingisi yo'llarni tog' daryolari, vodiylari bo'ylab o'tkazish shu bilan bog'langanki, ya'ni tog' daryolarining qiyaliklari, tog' daryolarining qiyaliklari odatda tog' daryolarida yo'l qo'yiladigan bo'ylama qiyaliklardan kam bo'ladi. Faqat suv oqimlarining boshida, ya'ni yo'l vodiydan davom chaskasiga o'tganida bo'ylama qiyaliklar yo'l qo'yilgan maksimal qiyalikdan ortib ketishi mumkin. Ya'ni tog' daryolari katta tezlikda oqqani uchun vodiylarning tubi va yon bag'irlari ancha yuvilib ketadi. Shu nuqtadan nazar tog' daryolari odatda o'zgarib turadigan o'zanlik bo'ladi. Shuning uchun yo'llarni ularning qirg'oqlari bo'ylab o'tkazishda ko'pincha mustahkamlash ishlari bajarilishi talab etiladi. Ya'ni biz bilamiz, agar daryo vodiylari yon bag'ridan o'tadigan bo'lsa, avtomobil yo'limiz u joyda daryo suvlari o'zani tez o'zgarib turadi va shu nuqtadan nazardan suv ham tez oqadi va shu nuqtadan nazardan yon avtomobil yo'lini yon bag'rini saqlash uchun qo'shimcha chora tadbirlar qo'llashga to'g'ri keladi ekan. Mana keyingi rasmni ko'rib turibmiz. Daryo vodiysi bo'ylab o'tadigan yo'lning rejadagi siqilgan trassasi. Ya'ni A rasmni bitta qirg'oq bo'yicha o'tkazish, ya'ni daryo siz ko'rgan daryo vodiysi bitta qirg'oqqa nisbatan o'tkazish. Keyingi rasmda qiyin joylarda trassani boshqa qirg'oqqa ko'chirish. Ya'ni misol uchun mana bu joyda murakkab bo'lgan hududlarda daryoni birinchi tomondan ikkinchi tomonga yo'l kichik ko'priklar qurish natijasida qo'shimcha
chora tadbirlar qo'llash mumkin bo'ladi. Keyingisi, rejada yo'l o'qining yo'nalishi daryo vodiysi qiyaliklarining egri bo'g'riligi, unga kelib qo'yiladigan suv oqimlari, yonbag'irlarning noto'g'ri joylari, aylanib o'tishga to'g'ri keladigan qoyaning turtib chiqqan joylari borligi bilan belgilanadi. Ya'ni bularni aylanib o'tishga chuqur o'ymalar qilib, qisqa tonnellar qurib, kesib o'tishga yoki yo'lni daryoning boshqa qirg'og'iga ko'chirishga to'g'ri keladi. Albatta, har biri aniq holda eng yaxshi hisoblangan trassa yechimini tanlash yo'li bilan bajariladi. Demak, tog'li joylarda yo'l poyi mustahkamligini, yo'l poyini mustahkamlashning usullari. Demak, tagida mustahkam, demak, birinchisi, tagida mustahkam jinslar yotgan qatlamda ko'tariladigan qirg'oq mustahkamlovchi tirgak devorlar qurish, qiyaliklarni tosh yoki beton bilan qoshinlash, bular chuqur yotqizilgan, tagidan yuvilishga to'sqinlik qiluvchi poydevorga tiralib turadi. Keyingisi, qiyalik bo'yicha pastga sirpanuvchi beton bloklar yoki plitalar qo'llash yordamida, keyingisi, qiyaliklarga shakllar, beton elementlar yotqizish natijasida biz tog'li joylarda yo'l poyini mustahkamligini saqlash mumkin bo'lar ekan. Demak, vodiyda, ya'ni avtomobil yo'llarini vodiydagi yo'llardan davomli uchastkalarga o'tishi. Ya'ni biz ko'rib turibmiz, mana shu rasmimizda mana vodiy yo'llaridan transport vositasi harakatlanib keladi va biz bilamiz, bu yerdan birdaniga tog' yonbag'ir tikligi bo'yicha avtomobil yo'lini o'tkaza olmaymiz. Shuning uchun tog' yonbag'ir yo'llarini bo'ylab serpantina qo'llash natijasida keyingi etapga o'tishimiz mumkin bo'ladi va xuddi shu bosqich sekin astalik bilan tepalikka ko'tarilib boriladi va shu yo'l bilan avtomobil yo'li vodiy yo'llari yoki dovonlar avtomobil yo'llari dovonlarda loyihalash va qurilish ishlari olib boriladi. Vaqtimiz qancha qoldi az? Biz hozir slaydimiz shu joydan davom ettiramiz, vaqtimiz chegaralandi. Qaytadan sizlarga silka tashlaymiz hozir. Az qaytadan o'xshoring bitta. 24-slaydga kirmiz. Yana azgina qoldi o'zi.